bemor akamizni uylariga keldim. O'zbekistonda bemorlar uchun yana bir xayriya amaliyoti. Tibbiy davolanish va yoki jarrohlik uchun bugun xayriya so'rash ijtimoiy tarmoqlarda ko'p uchraydi. Nega? Bunga sabab dori darmonlar va boshqa komplekslashgan muammo deb o'ylayman. Jonizoq Xalil o'zi Hindistonda davolangan. O'zbekistonda 8 ta ximiya olgandan keyin natijasi bo'lmagach Hindistonga borib davolanishga majbur bo'lganman va u yerda boshqatdan diagnostik qilib, tekshirib, tashxis qo'yib davolashgan. Rasman bolalar va nogironlar kabi qator fuqarolar guruhlari hamda ijtimoiy kasalliklar bepul davolanishi kerak. Ammo amaldachi. Oyog'imdan ingichka bo'lib qolgan, bitta boshmoq, katta boshmoq dog' sog' turibdi, qolganlari kichkinalib ketdi, yemirilib, qiyshiq bosaman ham. Dadam 2014 o'tgan bo'lsa, 1 yil qiynalib qoldim, keyin yura olmay qoldim mana uyda yotib. 2015 bordim yoqqa, borib mol holim bordi bu paytda. O'shalarni sotib ham davolanib olmadim. O'sha yili 3-4 millionga katta ona bola sigir sotgan bo'lsak, 2 millionga tana sotgan bo'lsak, 6 millionga yaqin pul ketgan. O'zbekistonda tibbiy xizmat sifati bir masala. Boshqa savol, pulsiz odam qonunga mos davolana oladimi? Birorta odam ko'rdimi? Mana Toshkent viloyatining o'sha Bo'kat tumanida istiqomat qiluvchi Nuriddin misolida olib ko'raylik. Hammasi izillab nima mablag' izlaydi. Hatto nogironlar ham. Hatto mana Nuriddinjonni ko'rib turibsiz, prezident portaliga yozib turib ham bir yilda loqil bir marta bepul davolanish uchun order ola olmaydi. 3-4 so'm rozi qildim, yana olib qoladi, xullas. 2 hafta yotdim ham analiz yaxshi chiqmadi deb keyin javob berdi. Mendan 7 million so'rdi o'sha paytda. Akam aytdi, mayli, rozi qilaman, shu yaxshi bo'lib ketsin dedi, 50-50 dedi ular. 50% yaxshilab beramiz, ya xudodan dedi. O'shanda ham mayli dedik. Ular baribir operatsiya qilmadi. Keyin to'lovlariga yo'l kira bizda juda chekadamiz. Har kun ana bilan borib kelardik, men yura olmasdim, taksi bilan borib kelardik. 22 kunmi, 23 kun qatnagan bo'lsam, har kuni 70 ming, 80 ming o'sha paytda taksilar pul olardi o'sha payt. Qarni barini to'lardim, yebishini. Sarflavordim o'sha borib-kelib bilan ketib qoldim. Mamlakatda bugun tibbiy ta'minot yomonmi? Yoki tibbiyot xodimlari aybdormi? Bizda faqatgina qog'oz qaror va farmonlardagina tibbiyot tizimi bepul o'rtog'i. Lekin shuni bir o'kinch bilan nima deydi, istirob bilan tan olishimiz kerak. Afsuski, amalda unday emas. Agarda shifoxonalarga borsangiz, bitta koykasi falon pul. Albatta, hamshiralaringiz, agar yoki vrachlaringiz nima bemorning qo'liga qarab turadi, umidvor bo'lib, tama qilib turadi. Agar bir shifokorni oldiga bitta bemor boradigan bo'lsa, unga to'g'ri tashxis qo'yish haqida o'ylamaydi bizni shifokorlarimiz. Shifokorlar har doim bu fikrlarga qo'shilishmaydi. Kasalxonalarda dori vositalari va sharoitlar yomonligi uchun vrachlarni ayblashadi ko'pchilik. Javobim, vrachlarning aybi yo'q, chunki ular oddiy xodim. Dori vositalari va sharoitni yaxshilash bo'yicha mablag'ni davlat ajratadi. Kasalxonalar, poliklinikalar hozircha davlat tasarrufida. Prezident Mirziyoyev O'zbekiston tibbiyot tizimini ko'p tanqid qilgan va bugun uni isloh etmoqchi. Nima bo'lganda ham bir holat aniq. O'zbekistonda davoga muhtoj, lekin pulsiz insonlarning ko'pchiligi hali hamon sarson. Doktorlar bir oyga jo'natsin deb murojaat qildim. Xo'p, bor ko'radi dedi, keyin senga bitta yoqqa order beradi dedi, lekin hali orderdan ham xabar yo'q, doktorlardan ham. Ko'pincha lekin har kun levamikol bint kunora borib levamikol bint olaman. Hozir qancha pulim qoldi bilmadim. Pulim bormi yo'qmi, lekin anchadan beri dori darmonam ololganim ham yo'q.